Assalomu alaykum. Tinchlik va xotirjamlik hamisha hamrohingiz bo'lsin deya yonimizdagi odamlar ko'rsatuvining navbatdagi sonini e'tiboringizga havola etamiz. Shunday insonlar bor. Ko'rib turib dunyoni ko'rishmaydi. Yana shunday insonlar bor. Qalban dunyoni his qilishadi. Yonimizda shunday insonlar borki, ko'zlari ojiz ko'rinsalar-da, Allohning nazdida ulug' hikmat sohibidirlar. Bugungi ko'rsatuvimiz orqali biz ham ana shunday insonlar haqida so'zlashamiz. Umrinso Habibova 1995-yil 15-noyabrda Andijon viloyati Marhamat tumanida dunyoga keldi. Hayot insonni turli sinovlar bilan sinaydi. Orzu-havaslar bilan intiqib kutilgan farzandini nogironligini bilish ota-onani qalbini ranjitadi. Ammo Allohning sinovi oldida bandasi ojiz. Farzand sog'lom bo'ladimi, kasalmand bo'ladimi, ota-ona har qanday holatda farzandiga mehribon va Allohdan shifo istaydi. Umrinsoda ham shunday bo'ldi. Assalomu alaykum, avvalambor. Ismim Umrinso. Andijon viloyati Marhamat tumanida tug'ilganman. Ilk tahsilni qayerda olib boshlagansiz dastlab? Dastlabki tahsilni 2003-yilda Asaka tumanida joylashgan 16-chi ko'zi ojiz bolalar maxsus maktab internatining 1 sinfiga qabul qilinganman. Ilm olishga bo'lgan qiziqishim aynan shu yillarda boshlangan desam adashmayman. Chunki bu yerda o'zimga o'xshagan do'stlarim, dugonalarim, mehribon ustozlarim, tarbiyachilarim yordamida ilk saboqni Brayl alifbosida ola boshladim. Shu tilda yozilgan Qur'oni Karim bor ekanligini ustozlarimdan eshitdim va ana shu yerdagi ustozlarim yordamida Brayl yozuvidagi Qur'oni Karimni o'rganishga inshaalloh erishdim. Qur'oni Karim ma'nolari tarjimasini ilk bor eshitgan vaqtimda dinimizga, albatta islom diniga bo'lgan qiziqishim yanada ortdi. Kamchiliklarimni aynan shu Qur'oni Karimni eshitish yordamida to'g'irlab oldim desam adashmagan bo'laman. Ko'cha-ko'yda asta-sekin manzil sari odimlab borayotgan ojiz insonlarni ko'rsak, beixtiyor yordam berishga chog'lanib, qo'limizni tutamiz va manzilga eltib qo'yishga oshiqamiz. Yorug' olamni ko'zlari bilan ko'ra olmayotgan bu insonning qalbidan nelar kechayotgan ekan. Ammo u shunday bo'lsa ham hamisha harakatda. Maqsadlari yo'lida olg'a intilishdan aslo to'xtamaydi. Barchasini Allohga tavakkal qilib, yo'lida davom etadi. Faqat uning panohida ekanidan umidvor. Biz esa ko'zlarimiz ochiq bo'la turib, ba'zan shukrni unutamiz. Kichik muammo qarshisida ham o'zimizni ojizdek his qilamiz. Dunyo tordek tuyuladi. Ammo butun borliqni, bu yorug' olamni ko'rishdek baxt nasib etgan haqida o'ylab ham ko'rmaymiz. Ularni esa hatto zulmatda ham o'z olami bor. Dunyoni qalb ko'zi bilan ko'rishga intiladi. Siz o'zingiz aynan o'sha audio kitoblar orqali ham ko'p diniy ma'lumotlar, diniy asarlarni eshitib bilgansiz, shundaymi? Albatta. Dastlab birinchi eshitganim Baqara surasining ma'nolari tarjimasini eshitganman. Bunda avvalambor insonlarni roza tutishga, namoz o'qishga, Allohni birligini tanishga o'rgatadi va oxir zamon, ya'ni qiyomat qoyimning bo'lishi va uning alomatlari haqidagi ma'lumotlarni eshitganimdan so'ng birmuncha yuragimda qo'rquv bo'lgan. Shundan so'ng bu kitobni, ya'ni audiosini eshitib tugatganman. Juda qiziqqanman. Qaysi kitoblarni eshitgansiz yana audio? Zikr ahlidan so'rang, iymon degan kitoblarini eshitganman. Aynan hozirgi paytda eshitayotgan kitobim Hadis va hayotning 20-chi juzi, anbiyolar qissasini hozirgi paytda eshitayapman. Saodat asri qissalarini ham birinchi bor eshitganimdan so'ng Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga bo'lgan muhabbatim yanada kuchaydi. Ya'ni u kishining hayotini, siyratlarini
sunnatlarini o'rganishga bo'lgan qiziqishim ortib bordi. Demak, siz mana shu dinni o'rganishingizda audio kitoblarni, umuman ruhiy tarbiyangizda bu o'rganganlaringizni o'rni ko'p bo'lgan ekan. Va dindoshlaringizga ham mana shuni tavsiya qilasiz, shundaymi? Albatta, hozirda aytadigan bo'lsam, imkoniyatlar juda katta. Shu kitoblarni iloji boricha o'rganishsa, o'qisa, hayotda nimagadir erishishga intiladi. Masalan, Qur'oni Karimning yana bir surasida aytiladiki, "Iqro bismi robbikal ladzi xalaq". Bunda o'qing, ya'ni ilm haqida o'qing degan oyat bilan boshlanganligini, ya'ni birinchi o'rinda ilm olish kerakligini, hamma narsadan ilmni ustun qo'yish kerakligini anglab yetadi inson. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Wa ma adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadri khayrun min alf shahr. Bitta surani avval 1-2 marotaba takrorlar edim. Ko'pincha o'shandagi harflarini, mahrajlarini chiqarishga ustozim bilan harakat qilardim. Mahrajlarini chiqarishim ozgincha qiyin bo'lardi. Ba'zi paytlar bo'lgan, bitta Fotiha surasiga bir hafta uni yodlaganman, lekin mahrajlarini, aytilish tentlari chiqarishga ko'p harflarni, harflar mahrajlarini chiqarishga bir haftacha vaqtim ketgan. Bunda o'sha eshitib, har bitta so'zni iloji boricha e'tibor bilan, diqqat bilan hamma narsani unutib, shu narsa bo'lardiki, Alloh seni ko'rib turibdi. Xayolimda shu narsa takrorlanar. Sen buni xato qilishing mumkin emas. Bitta so'zni xato aytishing yoki bitta so'zni xato qilishing bilan bir ma'noni o'zgarishiga sabab bo'lishing mumkin degan o'zimda xayolimda shunaqa narsa bo'lardi. Bu orada faqatgina Qur'ondan tashqari shayx hazratlarining kitoblaridan eshitdim. Bundan birinchi menga ta'sir qilgan asari Hikmatli dunyo degan asarini birinchi bor eshitdim. Birinchi bor shu kitob qo'limga audio tarzda keldi. Ana tayyorgarlik ko'rish jarayonida. Eshitib ko'rganimdan so'ng hayotda qilib yurgan xatti-harakatlarimdan ba'zi paytlarda xato qilyapmanmi degan narsa o'zimda paydo bo'ldi. Masalan, namozni misol qilib oladigan bo'lsak, birgina o'sha namoz o'qish jarayonida insonni xayolida kechayotgan kechinmalar, Allohga bo'lgan ixlos bilan o'rganib, Allohga bo'lgan muhabbatni qalbidan his etish kerakligini, ba'zi paytlarda shunday vaziyatlar ham bo'ladi. Darsga kech qolishim mumkin yoki o'sha to'garak mashg'ulotlarga kechikish holatlariga uchramasligim uchun o'qirdim, iloji boricha xayolimni joyga qo'yib o'qishga harakat qilardim, lekin atrofga ko'p xayolim ko'p ketib qolardi o'sha davrda. Oilaviy muhit diniy bilimga boy bo'lmasa ham, bolalikdan o'rganishga bo'lgan qiziqishi va ustozi Dilfuza Xolboboyevaning Qur'on o'rganishi uchun qilgan samarali mehnatlarini aytib sevinadi. Bu yo'lda o'cheklangan imkoniyatini chekkaga surib, astoydil ilm olishga hamon intilmoqda. Bugungi kunda qahramonimiz Toshkent Islom akademiyasi talabasi. O'z bilim va intilishlari bilan ustozlari, tengdoshlari qalbidan joy olgan. Inson bu dunyoga kelar ekan, albatta Alloh unga har qanday sinovlarni, ko'p mashaqqatlarni beradi. Inson nimasi bilan go'zal bo'lishi kerak? Ichki dunyoning go'zalligiga, qalb go'zalligiga erishsagina inson o'zidagi yuzaga kelayotgan holatlarni, noto'g'ri holatlarni yo'qotishga harakat qiladi. Shu kitoblar, shu eshitayotgan narsalari orqali nimanidir o'rganishga harakat qiladi. Inson Alloh menga shunaqa holatga tushishimga sababchi bo'lgan deb
masalan, ko'p holatlarda ba'zi yoshlar ham bo'ladi, to'rt muchchasi sog', hamma yo'g'i joy-joyda, lekin ularda qandaydir loqaydlik yuzaga keladi. Aynan mana shu davrda men shu narsani aytardimki, avvalambor ilmga muhabbat qo'yish kerak. Men avvalambor Allohga shukr qilamanki, jismonan nuqson bo'lsam-da, alhamdulillah Allohga ming qatla shukr qilamanki, ma'nan, ya'ni aqli hushim joyida. Ota-onam alhamdulillah baxtimga umrlari uzun bo'lsin. Hamisha ular borligi uchun shukronalik keltiraman. Hayotini ijod hamohangligida tasavvur etuvchi qahramonimizni she'rlarini, maqolalarini o'qir ekansiz, beg'ubor qalb olamini anglaysiz. Ba'zan hayot tashvishlaridan charchab, tolib ketamiz. Shunday lahzalarda bir muddat chalg'ishni istab, atrofga nazar solamiz. Shirin so'zimizga, ko'magimizga muhtoj bo'lgan mana shunday insonlar bilan suhbat qurib, ko'nglini ko'tarishimiz kerak emasmikin deb o'ylab qolamiz. Axir bir insonning qalbiga taskin berish, quvonch bag'ishlash naqadar savobli amallardan biridir. Hayotning go'zal, yorqin ranglaridan ularga ham ilinaylik, tasavvurida bahramand etaylik. Biz ko'zimiz bilan ko'rib turgan bu yorug' dunyoning ne'matlariga shukr qilmay, qorong'ulik qariga intilamiz ba'zan. Ammo zulmat zahmatini chekayotganlarni ko'rganimizda, yorug'lik ichidagi hayotimiz qanchalar go'zal ekanini tushunib qolamiz. Dunyodagi barcha ezgu tilaklar va mehrga mushtoq yuraklarga poklik va xotirjamlik hamisha hamroh bo'lsin deya yonimizdagi odamlar ko'rsatuviga yakun yasaymiz. Omonat dunyoda omon bo'ling azizlar.